Qishloq xo'jaligidan mo'l hosil olishda va mahsulot yetishtirishda sifatli ko'chat va urug'larning ham o'rni katta. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasining Samarqand viloyat boshqarmasi hamkorligida o'tkazilgan press-tur tadbirida ommaviy axborot vositalari jurnalistlari, blogerlar akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tekshirish institutining Samarqand tajriba stansiyasi tomonidan ayni shu borada olib borilayotgan ilmiy izlanishlar 2023 yil bahor oylarida barpo etiladigan bog' va tokzorlar uchun ko'chat tayyorlash ishlarining borishi, yetishtirilgan ko'chatlarni sertifikatsiyalash va realizatsiya qilish tadbirlari bilan yaqindan tanishishdi. Akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tekshirish institutining Samarqand tajriba stansiyasi 1956 yili tashkil etilgan. Mazkur ilmiy stansiya xodimlari tomonidan bog' va tokzorlar uchun iqlim sharoitiga mos yuqori hosildorlikka ega sifatli ko'chatlarning yangi avlodi yaratilib, respublikamizning qariyb barcha hududlariga yetkazib berilmoqda. 2022 yilda markaz tomonidan 234 ming dona tok, 171 ming 90 dona mevali ko'chatlar yetishtirilgan. Shundan 138 ming 407 dona olma, 3 xil navdagi 3828 dona nok, 2403 dona qaroli, 11138 dona shaftoli, 4278 dona gilos, 5355 dona o'rik, 3767 dona yong'oq ko'chatlari yetishtirilib, qishloq xo'jaligi korxonalari va fuqarolarga yetkazib berildi. 2023 yil bahor oylarida ekish maqsadida jami 234 ming dona tok ko'chatlari, 171 909 dona mevali ko'chatlar tayyorlanmoqda. Samarqand ilmiy tajriba stansiyasida hozirgi kunda 220 gektar yer mavjud bo'lib, shundan 98 gektar mevalik bog'larimiz, 25 gektar onalik maydonlarimiz va 70 gektar uzumzorlarimiz mavjud. Bularning tarafidan tashqari 30 gektar ko'chatxonalarimiz mavjud. Ayni vaqtga ketadigan jarayonda birinchi dala ko'chatlarni ekish ishlarini boshlaganmiz. O'sha yerlarni sifatli tayyorlab, payvand taglarini ekishni boshlaganmiz. O'sha shaftoli donaklarini, o'lik donaklarini, yana bulardan tashqari yarim pakana intensiv mevali daraxt yetishtirish maqsadida vegetativ yo'l bilan ko'paytiriladigan olmaning MM106 payvand taglarini, bikining, nokning payvand taglarini ekish ishlarini jarayonlarini boshlaganmiz. Ko'chatchilikda hozir eng avvalo e'tibor qilinadigan masala birinchi o'rinda payvand tagni tanlashga e'tibor qilish kerak bo'ladi. Bundan tashqari payvand tagdan keyin madaniy navlarni, o'sha eksportbop sifatli navlarni ulashga e'tibor qaratyapmiz. Hozirgi kunda chetdan keltirilgan o'sha shaftoli bo'lga, urikka, nokka, olmaga, bekilaga ulanadigan maxsus yarim pakana intensiv payvand tagli ham kelgan. Bulardan masalan shaftoliniki GF677 payvand tag, Garnem payvand taglariga ham shaftoli ulash ishlarini boshlaganmiz. O'shanda sifatli yarim pakana serhosil eksportbop ko'chat yetishtirishga erishamiz. Samarqand tajriba stansiyasi qoshida yangi zamonaviy laboratoriya barpo etish uchun Jahon banki tomonidan ajratilgan 180 ming AQSh dollari mablag'i evaziga agroximiya laboratoriyasi tashkil etilib, zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlandi. So'nggi 5 yil davomida markaz ilmiy xodimlari tomonidan uzumning 3 navi, nokning 2 navi yaratildi. Nokni mana shu o'zimiz zona, tog'oldi zonalariga tavsiya qilingan, ana shu qayerda, qaysi viloyatda, tog'oldi zonalarida yaxshi bo'ladi. O'zimizda ham agrotexnikasini to'g'rilab, vaqtida dorilab, vaqtida oziqasini berib nima qilsak, derdi ham yaxshi hosil oladigan navlarimiz bor. Mana men hozir men aytib, farizi navimiz iyul oyini 10-sida teriladi. Lubimsa klapa navidan 10 kun 15 kun oldin tushadi. Ko'rsanglar, dorlanmagan nok shundagina shira bosib qoladi. U keyin balki birinchidan tamom bo'ladi, ikkinchidan kelasi yilga hosil ham yo'q bo'ladi. O'simliklarda toksikologiya bo'yicha, tuproqshunoslik bo'yicha bu 3 xil yo'nalishda ketayotgan laboratoriya kelajakda in vitro laboratoriya qilish niyatimiz ham bor bunda. In vitro laboratoriyasi kasallik va zararkunandalardan xoli toza sifatli navlarni butun yaratishda O'zbekiston territoriyamizga chetga eksportga juda o'zini samarasini ko'rsatadigan laboratoriya bo'ladi. Afzalliklari juda keng. Tizimni o'zimiz o'rganishni boshladik. Endi shu tizimni endi kelajakda yana
takımlaştırış niyetlerimiz var. İlmi Tatkot İnstitutu bulganımız için bunu gelecekte yana yangi bir yangilikler kılış, yangi navlar üstüde yaxşı işler oluruş niyetlerimiz var. Markaz ilmi xodimlari tomonidan 2012 yılda Yaponiyadan keltirilgan olmaning Fuji, Urun, Fuji Mufuma, Tagora navlari kolleksion maydonlarda o'rganilmoqda. İlmi nuqtai nazardan olma ko'chatlari hosilga kirgandan so'ng markazning tajriba stansiyasida 5 yil davomida o'rganiladi. Shuningdek, mazkur ilmi texnik xodimlari tomonidan olma, nok va uzum ko'chatlarining iqlim sharoitiga mos serhosil navlarini yaratish yuzasidan seleksion tadqiqotlar o'tkazib kelinmoqda. Sifatli, mevali va tok ko'chatlari yetishtirish uchun dastavval payvandtak to'g'ri tanlanishi lozim. Bugungi kunda tajriba stansiyasida xorijdan keltirilgan mevali va tok ko'chatlari mahalliy iqlim sharoitiga moslashtirilmoqda. Fuqarolar tomonidan uy sharoitida ko'chat yetishtirish uchun tuproq iqlim sharoiti, tuproqning sho'rligi hamda gips darajasiga e'tibor qaratilishi kerak. Payvandtaklarni tayyorlash iki turi bo'ladi. Birinchisi o'sha donaklardan ko'paytirilib, ayrim payvandtaklarni donagidan ko'paytiramiz. Asosan vegetativ yo'l bilan ko'paytirishga o'tganmiz hozir. Vegetativ yo'l bilan ko'paytirilganda o'sha parxish yo'llari bilan, qalamchi yo'llar bilan ko'paytirganimizda o'shalardan biz yarim pakana intensiv serhosil sifatli ko'chatlar olishga erishyapmiz. Ekadigan dehqon xo'jalik bo'ladimi, fermer xo'jalik bo'ladimi, klasterlar bo'ladimi, agar yerni ekishga tayyorlab, tekislab, tayyor qilingan holda bo'lsa agar kuz faslida ekilgani ancha ma'qul hisoblanadi. Sababi qishki yomg'ir, qorlarning hisobiga ekilgan ko'chatlarni ildizi yerga yopishib, o'rnashib, o'sishni boshlaydi. Erta ko'klamdan uyg'onish vaqtida bular 99-100% gacha unib chiqadi hammasi. Shu sababli imkon bo'lganda kuzda ekkan ma'qul hisoblanadi. Qishdan chiqish uchun saqlash bizga asosan urug'lik mevali ko'chatlarni ikkinchi daladan qazib, omborxonaga olib kelib, navlari kesimida, navlar bo'yicha alohida qilib ko'mib, ularni suv berib, bostirib, yaxshilab ko'mib, ularni 2 oy, 3 oygacha saqlash imkoniga ega bizlar. Navga guvohnoma berilishi uchun aprobatsiya ishlarini olib borib, o'sha yerdagi payvandlarni bir xilligini ta'minlash maqsadida aprobatsiyalar olib boryapmiz-da, navni sifatiga to'liq javob berish uchun sifatli ko'chatlarni yetishtiryapmiz. Chekkadan olib kelinadigan ko'chatlarni o'zimizni O'zbekiston Respublikasi bo'yicha hududlar bo'yicha qaysi hududda o'sib, unib, hosil berishiga qarab o'sha navlardan payvandtaklarini ham yarim pakana payvandtaklarini ham olib kelib, payvand ustlarini ham o'sha navlardan olib kelib o'zimizda ko'paytirdik. Hozirgi kunda chekkadan olib kelishga ehtiyoj yo'q. O'sha navlar to'lig'icha o'zimizdan chiqyapti. Ko'p fermerlarimiz, dehqon xo'jaliklarimiz, shu ko'chatchilik bilan shug'ullanadigan subyektlarimiz shu vaqtgacha sertifikatlash jarayonini o'tkazmagan. Hozir joylarga borib seminarlar o'tkazyapmiz. Qanday sertifikat, qanday hujjatlar kerak, meros hujjatlar bo'yicha tavsiyalar beryapmiz. Mana bugun ko'plar mana shundan guvoh bo'ldi. Masalan, ko'p joylarga borganimizda me'yoriy hujjat yo'q. Birlamchi hujjat bo'lmasa, uni hujjat bo'lmagandan keyin sertifikatlash jarayoni to'xtab qoladi. Shu uchun o'sha qanday bo'lish kerak? Mas'ul masalalar bo'lsa kelishib oldik, tavsiyalar berildi. İlmi tajriba stansiyasida shu seminarlarni o'tkazdik va ko'plar men o'ylayman, kelajakda bu katta samara beradi. Chunki hamma vaqt sertifikatlangan urug' u sifatli, talabga javob beradigan, eksport bo'lganligi uchun u maqsadga muvofiq bo'ladi. Birinchi navbatda matchlik deyiladi. O'sha kelib, mana ilmiy tajribasi bilan shartnoma asosida birlamchi hujjatlarni tayyorlash kerak. Abrobatsiya hujjatlarini qilib, abrobatsiya o'tkazib, dala ko'rik qilgandan keyin nav tozalangan 100% ga zarar ko'rganga qarshi kurashib, hammasi 100% ga talablarga javob bo'lgandan keyin sertifikatsiya ishlari amalga oshirsa bo'ladi. Bugungi kunda respublikamizdagi mavjud ko'chatchilik bilan shug'ullanuvchi ilmiy tadqiqot institutlari fermer va dehqon xo'jaliklari oldida yetishtirilgan ko'chatlarni realizatsiya qilish masalasi ko'ndalang turibdi. Fermer va dehqon xo'jaliklari tomonidan ham ko'chat yetishtirish sezilarli tarzda ko'paydi. Yetishtirilgan ko'chatlar amaldagi normativ huquqiy hujjatlarga binoan sertifikat bilan ta'minlanishi lozim. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi agrosanoat majmuiga xizmatlar ko'rsatish davlat unitar korxonasining hududiy boshqarma va bo'limlari tomonidan sertifikatsiya beriladi. Inspeksiya markaziy apparati va hududiy boshqarma va bo'limlar tomonidan amaldagi qonun talablari jiddiy nazorat qilib borilmoqda. Samarqandda o'tkazilgan press-tur tadbiri ana shu dolzarb masala va uning yechimlari xususida fikr bildirilganligi bilan ahamiyatlidir. Tashkil qilingan press-turga asosan respublikamizda yetishtirilayotgan mevali ko'chatlar va tok ko'chatlarining realizatsiya qilishda duch kelinayotgan muammolar
olib chiqildi. Bu muammolar nimadan iborat? Bugun ko'chatni faqat Mahmud Mirzayev nomli bog'dorchilik ilmiy tadqiqot institutining tajriba stansiyalari emas, endi fermer xo'jaliklari, dehqon xo'jaliklari yoki tomorqa xo'jaliklari tomonidan yetishtirib, realizatsiya qilish holatlari ko'paydi. Shu nuqtai nazardan bu xo'jalik subyektlari yetishtirgan ko'chatlarni sertifikatlash, uni eksport qilishda yoki boshqa xo'jaliklarga realizatsiya qilishda qonun talablari bo'yicha sertifikatlanish shart. Kelgusida yetishtirilgan ko'chatlarni ilmiy tadqiqot institutlari qanday realizatsiya qiladi? Fermer va dehqon xo'jaliklar va tomorqa egalari qanday realizatsiya qilish bo'yicha batafsil tushunchalar berildi. Bugun sifatli ko'chat tayyorlash orqali meva-sabzavot yetishtirish hajmini oshirish borasidagi bu kabi tadbirlar mamlakatimizda oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarishni ko'paytirishga, eng muhimi bozorlarimizda mahsulotlar serobligini ta'minlashga xizmat qilmoqda.